Suvchi bilan gazchini ishi yurishib qoldi. Kim zo'r deb ikkisi bir kun talashib qoldi. Akasi, buyog'i kuz keldi. Bizani sezon boshlanyapti. Endi suving tugadi, gazga ko'p pul tashlanyapti. Endi sezon tugayotgan bo'lsa ham, biza ham qattiq ishladik. Sezgan bo'lsangiz, bu sezonda yangi proyekt boshladik. Agar qo'ni qo'shningiz shlankada suv sepayotganini ko'rsangiz, сразу bizaga ayting. A undan keyin bizaga uchrab, доля ngizni olib keting. Так что biza ham ja anoyi emas. 3 ta 4 ta qarzdor bor. Shu pullarni olsak, ha, keyin biza ham shu счётчик larni o'chadigan qilsak. Hali suvchilar gazchiligi yetishiga ancha bor. Ertaga qishda bitta nima sovuq bo'lsa, oh oh oh. Akangni tabriklayverasan. Garajda BYD chempion. Voh voh voh. Uh-oh. Ikkilodan bir tiyin. Bizada yo'qdir sezon, свет chilar chempion.